Ar-Rahmon. Ulug' ne'matlarni beruvchi. Bu sifat faqat Allohga xos bo'lib, barchaga, mo'minga ham, kofirga ham mehribon va ne'mat beruvchi ma'nosini anglatadi. Ar-Rahmon sifatini Alloh taolodan boshqa hech kimga nisbatan ishlatib bo'lmaydi. Ar-Rahman ismi Qur'oni Karimda 45 o'rinda zikr qilingan bo'lib, 6 o'rinda Ar-Rahim ismi bilan yonma-yon kelgan. Ba'zi ulamolar ushbu ismni ismi azam deb hisoblashgan. Allohning ismi azami har bir mo'minga taalluqlidir. Masalan, kambag'al mo'minga nisbatan ismi azamning ma'nosi behojat qiluvchi, bemor mo'minga nisbatan shifo beruvchi, kuchsiz mo'minga nisbatan kuch quvvatlidir. Alloh taolo Allohga duo qilinglar, Rahmanga duo qilinglar, qaysisiga duo qilsangiz ham baribir uning go'zal ismlari bordir degan. Isro surasi 110. oyat. Koinotda biz ko'rib, eshitib, sezib, bilib turgan har bir rahmat Ar-Rahmon ismining bir bo'lagidir. Allohning Ar-Rahman sifati yer yuzidagi barcha jonli va jonsizlar uchun teng umumiy rahmat bo'lib, unga haqdor ham, haqdor emaslar ham erishaveradi. Masalan, yomg'ir yog'sa, undan barcha odamlar, ya'ni mo'min ham, kofir ham, munofiq ham, fosiq ham birdek foydalanaveradi. Allohning Ar-Rahman ismi umumiy rahmatni anglatadi.